Assalomu alaykum, hurmatli bizni kuzatib kelayotgan obunachi do'stlar va qishloq xo'jalik texnikalariga qiziqadigan aka ukalar. Mana yana bitta bedaveradigan косилка miz tayyor bo'ldi. Shuni sizlarga bitta qisqacha video обзор ni qilib o'tamiz. Bu косилка miz Sirdaryo viloyatiga yasaldi. MTZ traktorga eniga 2 metr joyda yuradigan qilib yasadik. Komplektida nima bor deb qiziqadigan do'stlarimiz uchun mana komplektida kardani bor. Yangi kardan va zapas pichoqlari bor. Mana zapas pichoqlarni ham tayyorlab qo'ydik. Косилка miz boya aytganimizdek eniga 2 metr joyda yuradi. Bir tomonga to'plab ketadi. Qaytishida 1.60 joyda yuradi va boyagi 2 metrga qo'shib ikkalasini bitta 3.60 joyda bitta to'plab beradi. Пресс подборщик ka mo'ljallab beradi. Kimni shunaqa texnikalar qiziqtirsa, ekran pastida telefon nomeri qoldiramiz. Va telefon nomerimiz mana shu: 93 452 05 17. Manzilimiz Buxoro viloyati, Peshku tumani. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol telefon qilib zakaz qilishlaringiz mumkin.